2 yillik vaqtdan buyon Xitoy turmusida tutib turilayotgan dunyoga dаңliq Uyg'ur naqshchi Abdurim Heyitning vafot bo'lganligi haqida xabarlar chiqqan edi. Xitoy davlat taratquchi Abdurim Heyitning hayot ekanligi haqida bir video e'lon qildi. Videoda Abdurim Heyit o'zining hayot ekanligini, salomatlik ahvolining yaxshi ekanligini aytgan bo'lsa-mu, lekin chiroy ifodasi va holsiz qarashlari bilan tushkun va bechora holati jamoatchilikning nazaridan qochib qutulolmadi. Bir qism Uyg'urlar Xitoy taratgan bu videolarning rost yolg'onligi haqida savol qo'ymoqda. Faoliyatchilar bo'lsa buning Xitoyning o'yini bo'lishi mumkinligini, Xitoyning buningdan burunmi turli yolg'onlar bilan xalqaro jamiyatini oldiganligini, buning Xitoyning o'zini haqli ko'rsatish urinishi ekanligini ta'kidladi. Ikkinchi Abdulhamid Xonning vafotining 101 yilligi munosabati bilan Sharq Turkiston uchur markazida xotirlash faoliyati o'tkazildi. Faoliyatda Sharq Turkiston surgundi hukumati majlis boshlig'i Sulton Mahmud Qashqarli Sharq Turkiston masalasini tonishtirdi. Xitoyning Sharq Turkistonda Uyg'urlarga qarta elib berayotgan zulmlarga qarta Konya, Aydin va Istanbulda e'tiroz bildirish faoliyatlari o'tkazildi. Amerika prezidenti Donald Trampning 12-oyda Suriyadan chekindiganligi e'lon qilinishidan keyin bu haqda yana yangi bir bayonot keldi. Mazkur rayondagi eng yuqori darajalik harbiy amaldor bo'lgan general Joseph Votel bu haqda bayonot e'lon qildi. Votel Suriyadagi 2000 dan ortiq Amerika askarlarining chekinishining yaqinqi bir necha kun yoki bir necha hafta ichida boshlanganligini aytdi. Venezuelaga harbiy daxl qilish masalasi o'tirg'i chiqayotgan bir paytda Venezuela armiyasi 5 kunlik harbiy manevr boshladi. Shuning bilan birga davlat raisi Maduro Trampga qarta Donald Trampmi tahdidlarmi yo'qolsin dedi. Harbiy manevr munosabati bilan Miranda o'lkasidagi bir harbiy bazada o'tkazilgan parad murosimiga quruqliq va havo armiya qo'mondoni bilan birga prezident Maduro bilan mudofaa ministrlari qatnashdi. Amerika prezidenti Donald Trump askar avatish tanlashlarning biri ekanligini aytgan edi.